Tarix sahifalarini varaqlasak, har bir millatning taraqqiyotida, ma'naviy yuksalishida va milliy o'zlikni anglashda uning ziyolilari beqiyos ahamiyat kasb etganini ko'ramiz. O'zbekiston tarixida ana shunday muhim jamiyatlardan biri jadidlar harakatidir. Ular 19-asrning oxiri va 20-asrning boshlarida vujudga kelgan ma'rifatparvar ziyolilar bo'lib, xalqni ilm-ma'rifatga undagan, erkinlik, adolat va taraqqiyot g'oyalarini ilgari surgan. Jadid ziyolilari bolalarga yozish va o'qishni qisqa vaqtda o'rgatishga e'tibor qaratishdi. Ular nafaqat ma'rifat, balki jamiyat hayotining barcha sohalarini isloh qilish, mavjud tartiblarni o'zgartirish yo'lidan bordilar. Jadidlar milliy birlik, ma'naviy ma'rifiy islohotlar bilan jamiyatni yangilash, yuksaltirish yo'llarini izlaganlar. Dunyo tamaddunida bo'layotgan ulkan madaniy ma'rifiy, ijtimoiy-siyosiy o'zgarishlar, yangi munosabatlar u yoki bu tarzda sekinlik bilan bo'lsa-da, Turkiston o'lkalariga kirib kela boshladi. Yangilik tarafdorlarini Abdulla Avloniy so'zi bilan aytganda, gazeta o'quvchilarini jadidchi nomi bilan atar edilar. Taqdir erkalatgan qizlar, yigitlar, shohida sayr etib atirgul hidlar, xayolchang boqadi g'ozi shahidlar, jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Shaxsiy namuna yo'q, chunki ibrat yo'q, olimlar juda ko'p, bitta fitrat yo'q, shu sabab majol bor, kuch bor, qudrat yo'q. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ular g'ish quygan, biz toshlar otamiz, ular so'z yig'gan, biz gap sotamiz. Ular kun kutgan, biz oylik kutamiz. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Tavallo Qodiriy cho'lponlar qayda, Hamzaxonlar qayda, Usmonlar qayda, og'iz juda katta, yuraklar mayda. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. O'shalar bizlarning bobolarmikan, bizdan o'zlarini topolarmikan, bizni nabiram deb tan olarmikan. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ta'lim tarbiyani najot bilganlar, ilmiga o'zlari amal qilganlar, qarang amal deb o'z jonini yulganlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Maishat to'yxasham bosh maqsad tomon, gapdan boshqa gap ham bor ey qadrdon. Hamma zamonda ham kelmaydi zamon, jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ular maktab qurgan, biz uy quramiz. Ular g'oya surgan, biz o'y suramiz. Yoppa tomoshabin bo'lib turamiz. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Qopag'on davr edi, qatton qopag'on otilib chiqqanda shatto o'tog'on. Bugun yuki yengil, tuya yotog'on. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. O'ziga kelmaydi o'zdan ketganlar, ixlos qo'yib shayton dumin tutganlar, qani yurt deb o'zini unutganlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. She'r avjida birdan qalam sekinlar, buyuk ustozlarim nima derkinlar. So'nggi jadid edi Abdulla Erkinlar, jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ufqqa urilib qaytib kelgan o'q, mening yuragimni teshib o'tgan cho'q, muallimlar, sirob avloniylar yo'q, jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Zanglagan zehnimni charxlab beradigan, umrim savdosini narxlab beradigan, shu she'rni o'g'limga sharhlab beradigan, jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Jadidchilik harakatining faoliyati maktabdan, ma'orifdan boshlangan. So'ng matbuot, san'at va siyosatga o'tgan. Ularning asosiy g'oya va maqsadlari Turkistonni o'rta asrlarga xos qoloqlik va diniy xurofotdan ozod etish, shariatni isloh qilish, xalqqa ma'rifat tarqatish, Turkistonda muxtoriyat hukumatini barpo etish uchun kurash. Buxoro va Xiva konstitutsion, monarxiya va parlament keyinchalik demokratik respublika tuzumini o'rgatish orqali ozod va farovon hayot qurish, barqaror milliy valyutani joriy qilish va milliy qo'shin tuzish edi. Go'zal Turkiston, senga ne bo'ldi? Sahar vaqtida gullaring so'ndi, chamanlar barbod, qushlar ham faryod, hammasi mahzun, bo'lmasmi dilshod? Bilmam ne uchun uchmas qushlar bog'chalaringdan, birligimizning tebranmas tog'i, umidimizning so'nmas chirog'i, birlash ey xalqim kelgandir chog'i, bezansin endi Turkiston bog'i. Qo'zg'al xalqim, yetar shuncha jabru jafolar. Ol bayrog'ingni, qalbing uyg'onsin. Qullik, asorat, barchasi yonsin. Qur yangi davlat, yovlar o'rtansin. O'sib Turkiston qaddin ko'tarsin. Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir. Abdulla Avloniy. O'qingiz, ilm u hikmat, sizga bu ish katta ibratdir. Agar ilm o'rganursiz, barcha ishda sizga nursotdir. Ishoqxon to'ra ibrat.
Turma yugur, tinma tirish, bukilma yuksak, hurkma kurash, qo'rqma yopish, yo'riqma qo'zg'a. Abdurov Fitrat. Garchi men turli bo'xton, shaxsiyat va soxtalar bilan ham anglashmovchiliklar orasida ikkinchi oqlanmaydigan odam bo'lib qoralandim. Endi menga jismoniy o'lim qo'rqinchli emas. Abdulla Qodiriy. Jadid bobolarimiz moddiy qiyinchiliklar, g'oyaviy siyosiy ta'ziqlarga qaramay, millatning ma'naviy yuksalishlari uchun imkoniyatlar yaratishga harakat qildilar. Tarixning murakkab, mas'uliyatli burilish davrida millatning ongini yuksaltirish, milliy iftixor tuyg'usini kuchaytirish birinchi darajali vazifalardan ekanligini anglab yetganliklari uchun ham bu boradagi barcha ishlarni o'z zimmalariga oldilar. Oldinga intilmoq ko'p yaxshidir. Kelajakka qo'l bermoq xo'p foydalidir. Ammo shuni unutmangki, moziga qaytib ish ko'rmoq xayrlidir. Abdulla Qodiriy. Jadidlar g'oyasining asl mazmuni yagona zaminga ega Turkistonda ozod va farovon jamiyat qurish edi. Adabiyot va san'at, madaniyatga e'tibor. Bu eng avvalo xalqimizga, kelajagimizga e'tibor ekanini buyuk shoirimiz Cho'lpon aytganidek, adabiyot, madaniyat yashasa, millat yashashi mumkinligini unutishga aslo haqqimiz yo'q. Jadidlar faoliyatining yana bir muhim jabhasi teatr san'atidir. Ular xalq ongiga ta'sir o'tkazish, jamiyatda islohotlar ruhini shakllantirish maqsadida sahna orqali ham faoliyat olib borishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelsinlar. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Salomat bo'ling, qani taqsir marhamat qilsinlar. Qani amin. Alloh taolo davlatingizni bundan ham ziyoda qilg'ay. Allohu akbar. Nafsim muborak, inshaalloh duolari qabuldir. Xush kelibdilar taqsir. Xayrullo, choy va lali keltir. Qani marhamat qilsinlar taqsir. Ota, pul bering. Nima qilasan? Tomoshaga boraman. O'sha o'g'lim kim ila borasan? Tursun akam ila. Mana o'g'lim yomon yerga bormayli. Bu kam-ku, yana bering. Mana o'g'lim albatta vaqtli kelinglar. Gapirasizda. Boyvachcha xo'p, katta bo'lib tur. Xudo umr bersin. Qulluq taqsir. O'tgan juma namozida Imom Xotib o'z farzlarida ba'zi boyvachchalarning xulq-odobi va ayniqsa taqsiri xususida ko'p so'zlar edilar. Shu boisdan merosxo'ringiz jadidlar maktabigami o'qiydir, yoki eski maktabdami? Bilgani keluvdim, boy. Ikkiza ham bormaydir taqsir. O'z hovlingizda o'qitadirg'ansiz. Yo'q, men o'g'limni o'qitmoqqa o'ylaganim yo'q. Ajab. Sabab nedirki o'qitmaysiz? Vaholanki o'qimoq faxr va ham ilm sababi izzati dunyo, sharafi oxiratdir. Ey domlo, mening xayolimga dunyoning sababi bu izzati boylik. Oxiratga bo'lsa Xudoning qilgan taqdiri bo'lur. Xususan mana biz ko'ramizki, boylarni mollardan ziyoda aziz qilg'ay. Xususan mana banklar ko'paydi. Katta boylar hammasi chiling bo'lib, chilinglarni izzat qilurlar. Hattoki ishga tushadiganlar chiling mollarni qimmatga olib, chiling iltifotiga olmagan odamlarga banklar pul bermay tururlar kim? Ularning mamlodorlari sinib mayda bo'ldi. Bildingizmi domlo? Bu so'zlaringiz hozirgi davrga ma'qul. Ammo chilim va boylarni izzati vaqtinchadir va xalqning ko'zi ochilgunchadir. Vaholanki ularni ishi tushganlargina izzat qilur. Mulloni bo'lsa barcha xalq izzat qilur. Ya'ni mulloni ilmini izzat qiladir, boy. Bizni ham boyligimizni izzat qilurlar. Hattoki musulmonlar u yoqda tursin, o'rnimiz armonlarni izzat qilur. Ha, mayli boy, bir oldingizdan o'tdik-da. Ey domlo, o'zim 5 vaqt namozni bilurmen, o'zim o'rgaturmen. Xayrullo, joyimni to'sha, uyqum keldi. Ko'p vaqtli turmoq kerak. Qani amin. Alloh taolo davlatingizga bundan ham ziyoda qilg'ay. Allohim hammamizga insof va tavfiq bersin. Allohu akbar. Yaxshi boringiz. Umuman biz jadidchilik harakati, ma'rifat bobolarimizning merosini chuqur o'rganishimiz kerak. Bu ma'naviyat xazinasi qancha ko'p o'rgansak, bugungi kunda ham bizni tashvishga solayotgan savollarga to'g'ri javob topamiz. Bu bebaho boylikni qancha faol targ'ib etsak, xalqimiz, ayniqsa yoshlarning bugungi tinch va erkin hayotning qadrini anglab yetadi. O'z zamonining ilg'or namoyandalari bo'lgan jadidlar g'oyat murakkab va qiyin sharoitda bilim va ma'rifat tarqatish, ta'lim-tarbiya sohasini tubdan isloh etish orqali milliy taraqqiyotga erishish
g'oyasi bilan maydonga chiqdilar. Shu maqsadda o'z mablag'lari hisobidan maktab va teatr, nashriyot va kutubxonalar, gazeta va jurnallarni tashkil qildilar. Qobiliyatli yoshlarni chet ellarga o'qishga yubordilar. Ularning bu oliyjanob tashabbus va harakatlari jamiyat hayotida muhim rol o'ynadi. Jadidlar bugungi yoshlar uchun ibrat maktabi. Ular o'z zamonasining milliy uyg'onishi uchun xizmat qilgan, xalq manfaatini shaxsiy manfaatidan ustun qo'ygan fidoyilardir. Bugungi kunda ularning orzu-umidlari erkin va farovon vatan, bilimli va vatanparvar yoshlar timsolida ro'yobga chiqmoqda. Tarix bu qahramonlarni unutmadi. Mustaqillik yillarida jadidlar merosini qayta o'rganish, ularning nomini abadiylashtirishga alohida e'tibor qaratilib, ko'plab asarlar, tadqiqotlar, film va teatrlar sahnalari yaratildi. Ularning nomlari maktablarga, ko'chalarga, madaniyat muassasalariga berilmoqda. Ular tomonidan yozilgan asarlar qayta nashr qilinib, ilm ahli va yoshlar o'rtasida targ'ib qilinmoqda. Jadidlar milliy g'urur, vatanparvarlik, ma'rifatparvar va taraqqiyot ramziga aylangan.